kun tartibiga keltirilgan masalalar yuzasidan deputatlarning ovoz berishlarini so'rayman. Rahmat. Qarshilar, e'tiroflar, rahmat. Qabul qilindi. Hurmatli deputatlar, sessiya ish tartibini belgilab olishimiz kerak. Kun tartibidagi masala yuzasidan ma'ruza uchun 10 minutgacha, muzokaralarga 5 minutgacha, savollarga 3 minutgacha vaqt belgilasanglar, sessiyani tanaffussiz yakunlasak degan taklif bor. Yozmisizlar? Bu holda ish tartibini tasdiqlansin degan deputatlarni ovoz berishlarini so'rayman. Rahmat. Qarshilar, e'tiroflar, rahmat. Qabul qilindi. Hurmatli sessiya ishtirokchilari, hurmatli deputatlar, kun tartibidagi birinchi masala O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2025-yil 20-oktyabrdagi aholi va hududlarni favqulodda vaziyatlardan ishonchli muhofaza qilish sohasini sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish to'g'risidagi TF-185 sonli farmoni ijrosini ta'minlash maqsadida Paxtakor tuman hokimi fuqaro muhofazasi boshlig'i hurmatli Davron Hasanboyevning 2026-yil 1-oy davomida amalga oshirilgan ishlar to'g'risida hisobot haqida. Hisobot berish uchun so'z Paxtakor tuman hokimi fuqaro muhofazasi boshlig'i Davron Hasanboyevga beriladi. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar, hurmatli sessiya ishtirokchilari. Paxtakor tumani hokimi fuqaro muhofazasi boshlig'ining 2026-yil 1-fevraldagi Paxtakor tumani aholisi va hududlarni favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish, fuqaro muhofazasi va yong'in xavfsizligini ta'minlash bo'yicha 2025-yilda bajarilgan ishlar yakuni 2026-yildagi asosiy vazifalar to'g'risidagi 4-FM son buyrug'i ishlab chiqilib, tuman favqulodda vaziyatlar tarkibiga kiruvchi mahalliy boshqaruv organlari, tashkilot, idora, muassasa va obyektlarga rahbarlik va ijro uchun yuborildi. Bundan tashqari tuman hokimi fuqaro muhofazasi boshlig'ining 4 ta buyrug'i ishlab chiqilib ijroga qaratildi. Asosiy tadbirlar rejasini mazmun mohiyatini yetkazish hamda favqulodda vaziyat xizmatlarining 2026-yil asosiy tadbirlar rejasini ishlab chiqish bo'yicha tuman hokimligining bilan kelishgan holda favqulodda vaziyatlar xizmatlarining fuqaro muhofazasi bo'yicha mas'ul shaxslar bilan o'quv seminarlari o'tkazildi. 2026-yil 5-fevral kuni maktabgacha va maktab ta'lim bo'limi, dehqon va buyum bozori elchilari, banklar va sug'urta konlari, neft zavodi tuman filiali, Qizil yarim jamiyatining fuqaro muhofazasi mas'ul shaxslari va mutaxassislar tarkibi bilan tuman favqulodda vaziyatlar bo'limining majlislar zalida o'quv seminar mashg'ulotlari o'tkazildi. 2026-yil 6-fevral kuni telekommunikatsiyalar bog'lanmasi, pochta xizmati, tibbiyot birlashmasi, SES, veterinariya bo'lim, qishloq xo'jaligi va irrigatsiya bo'limi va boshqa tashkilotlar obodonlashtirish boshqarmasi fuqaro muhofazasi mas'ul shaxslar va mutaxassislar tarkibi bilan 2026-yil 10-aprel kuni hokimlik, ichki ishlar bo'limi, JTS guruhi, YHV guruhi, qo'riqlash bo'limi, mudofaa ishlar bo'limi, moliya bo'limi, iqtisodiyot taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish bo'limi, mahalla va nuroniylar qo'llab-quvvatlash bo'limi, qurilish va uy-joy kommunal xo'jalik bo'limi, kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashtish bo'limi, kadastr agentligi, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi bo'limi, davlat soliq inspeksiyasi, fuqaro muhofazasi mas'ul shaxslar va mutaxassislar tarkibi bilan o'tkazilgan jami 3 ta seminarlarda tuman favqulodda vaziyatlar tarkibi 45 nafar mas'ul shaxslar va mutaxassislar qamrab olib, tuman hokimi fuqaro muhofazasi boshlig'ining 2026-yil 1-fevraldagi 4-FM sonli buyrug'i, xususan buyruq ilovalari bilan tasdiqlangan tashkiliy ko'rsatma va rejalarga jiddiy e'tibor qaratilib, ularning o'z asosiy tadbirlari rejalarini to'g'ri ishlab chiqarishi va ijroga qaratilishi uslubiy amaliy yordam ko'rsatildi. Vazirlar Mahkamasining 2017-yil 19-iyuldagi 525-sonli qaror asosida favqulodda vaziyatlarning oldini olish va ularni bartaraf etish bo'yicha hududiy komissiya yig'ilishlarini o'tkazish hamda komissiya faoliyatini muvaffaqiyatsiz borish maqsadida tuman hokimligi majlislar zalida 2026-yil 6-mart kunida Paxtakor tuman favqulodda vaziyatlar xizmatlarining 2025-yil yakuni va 2026-yil asosiy tadbir rejasi to'g'risidagi 2-11 sonli yig'ilish bayoni tasdiqlandi. O'tkazilgan tadbir davomida quyidagi va amaliy tadbirlar ijroga qaratildi. Jumladan
uy-joy fondi, ijtimoiy soha obyektlari, korxona, tashkilot va muassasalarda 77 ijtimoiy va 60 iqtisodiy obyektlar o'rganildi. Aholi o'rtasida oziq-ovqatdan zaharlanish va botulizm kasalligining oldini olish bo'yicha bozorlar, savdo komplekslar, oziq-ovqat do'konlarida 53 obyektlar o'rganildi. 16 kilogramm muddat o'tgan yaroqsiz mahsulotlar iste'moldan chiqarildi. O'ta xavfli yuqumli kasalliklarning oldini olish bo'yicha 2026-18 fevral kuni Sangrabod mahallasida hamkorlikdagi xizmatlar bilan odamlar va hayvonlar o'rtasida qutulish kasalligining oldini olish mavzusida maxsus taktik o'quv mashg'ulotlar o'tkazildi. Oylik davomida xiyobonlar, bekatlar, bozor, yirik savdo va ko'ngilochar maskanlar hamda odamlar ko'p to'planadigan joylarda 25 ta seminar, davra suhbatlari o'tkazilib, 2125 nafar fuqarolar tushuntirish ishlari olib borildi. Tuman aholisi soni 211.800 nafar tashkil etib, jami umumiy aholi turar joylari 40.430 ta, shaxsiy fuqarolar yashash xonadonlari 39.444 tani, ko'p qavatli uylar soni 56 dan, ulardagi xonadonlar soni 986 tani tashkil etib, aholi o'rtasida yong'inlar, is gazi va chaqnashlarning oldini olish faqat mavzusida oziq-ovqat mahsulotlaridan zaharlanish, botulizm kasalligi, qutulish kasalliklarining oldini olishga qaratilgan targ'ibot, tashkilot va tushuntirish ishlarini o'tkazish maqsadida bo'lim shaxsiy tarkibi tomonidan umumiy aholi turar joylarida 48.455 ta, shaxsiy fuqarolar yashash xonadonlarida 39.444 ta, 56 ko'p qavatli uylarda 986 xonadonlarda profilaktik targ'ibot tadbirlar amalga oshirilishiga erishildi. Profilaktik targ'ibot tadbirlar davomida jami 197 marotaba uchrashuvlar o'tkazilib, uchrashuvlarda 6857 nafar fuqarolar ishtirok etgan. Uchrashuvlarni 78 tasi korxona, tashkilot, boshqa muassasalarda 3714 ta fuqarolar bilan, 147 tasi mahalla fuqarolar yig'inlarida 5981 nafar fuqarolar bilan tashkil etildi. Yong'inlarning profilaktik sohasida hisobot davrida 117 davlat tasarrufidagi obyektlar, 54 ta tadbirkorlik subyektlarida tekshiruvlar o'tkazilib, davlat yong'in nazoratidan 4100 banddan iborat yozma ko'rsatmalar asosida 3214 ta 86% kamchiliklar bartaraf etildi. Davlat yong'in nazorati inspektori tomonidan 10241 ta aholi turar joylari batafsil tekshirilgan. O'tkazilgan tadbirlarda 24226 nafardan ortiq aholi qamrab olingan. Joylarda yong'in xavfsizligi talablariga muvofiqligi haqida xulosa berish bo'yicha 4 ta murojaat tushgan bo'lib, ulardan bittasiga ijobiy xulosa berilgan. Davlat yong'in nazorati inspektorlari tomonidan o'tkazilgan o'rganishlarda 117 ta bino va inshootlarning faoliyati vaqtincha to'xtatilgan bo'lib, 676 ta nostandart elektr, gaz va isitish jihozlaridan foydalanish taqiqlangan. Yong'in xavfsizligini ta'minlash borasidagi kamchiliklar va nuqsonlarni bartaraf etish yuzasidan favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va uning mahalliy bo'linmalari tomonidan mahalliy davlat hokimiyati organlariga 10 ta axborotlar va boshqa tashkilotlarga 130 ta taqdimnomalar kiritilgan. 2026-yil 1-orak davomida yong'in xavfsizligi qoidalariga qo'pol ravishda buzgan 157 nafar javobgar shaxslar 1,256 million so'm miqdorida ma'muriy jarimalar tortilib, undan 124 nafar aybdorlar 98 million so'm mablag'larda undirishlar erishilgan. Ommaviy axborot vositalari orqali soha yo'nalishlariga yoritilishi hisobot davrida televideniyada 8 ta, mahalliy radiokanallar va obyekt radio tarmoqlarida orqali 561 marotaba, markaziy va mahalliy ro'znomalarda 9 marotaba, veb-sayt, ijtimoiy tarmoqlarda 191 marotaba chiqishlar qilindi. Yoritilgan asosiy mavzular favqulodda vaziyatlar va ularni oldini olish, yong'in xavfsizligini ta'minlash, favqulodda vaziyatlar sohasiga oid yangi qabul qilingan normativ hujjatlarda targ'ibot materiallar, profilaktik tadbirlar, o'quv mashq va mashg'ulotlar, seminarlar, davra suhbatlari yoritib borildi. Hurmatli sessiya ishtirokchilari,
yana shu qatorda aytmoqchiman, mahalla raislari, hukumatli mahalla raislarimiz o'tiribdi. Umuman bu yerda hamma faollar hozirgi kunda mana sel ko'p yog'ingarchilik bo'lyapti. Sel bizni Paxtayor tumanida Qushto'g'ondan kelgan soylarimiz bor. Qushyoqlikni oshirasiz degan umiddaman va shuni so'rab qolaman. Kechagina bo'lib o'tgan holat Dudyor mahallasida bo'ldi. Bir soat kuchli sel yog'ish oqibatida shu O'ntom ko'chasida mahallasida suv toshqini bo'lgan. Aralarda suv ko'paygan oqibatida uylarga kirish, podvallarga kirish holat bo'lgan. Mana raisimiz misolida aytaman, qolgan raislar uchun holat bo'lganda darrov men fermer orqali ishlayapman, hurmatli rais. Shuni fermerlar siz orqali eshitishim kerak shu narsani. Serga bo'lishim kerak hammamiz hozirgi kunda, ayniqsa hozir sel toshqin paytida umuman sel faqat toshqin emas, boshqa holatlarda juda favqulodda holatda rais birinchi bo'lib mahallaga tushib turish kerak. Birinchi navbatda menga yo'l chiqishlariga, ularga davlat ahvol berish kerak. Shuning uchun hammani sergashga chaqirib qolaman. Rahmat. Barcha savollar bor. Hurmatli deputatlar, kun tartibidagi birinchi masala yuzasidan Paxtaobod tumani hokimi Qo'ron boshlig'i Janobiy Hasanboy Ta'zimning hisobot qilgan ma'ruzasi va tayyorlangan qaror loyihasi sizlarga tarqatilgan. Taklif bor. Qaror loyihasini asos uchun qabul qilib olsak. Ushbu taklif qo'shilgan deputatlarni qo'ldan tasdiqlash so'rayman. Rahmat. Qarshilar, betaraflar yo'q. Rahmat. Qabul qilindi. Hurmatli deputatlar, qaror loyihasiga qo'shimcha o'zgartirishlar bo'ladimi? Yo'q. Agar qaror loyihasiga o'zgartirish bo'lmasa, ushbu masala yuzasidan qabul qilingan qarorni qo'ldan tasdiqlashni so'rayman. Rahmat. Qarshilar, betaraflar yo'q. Rahmat. Qabul qilindi. Kun tartibi ikkinchi masala Paxtaobod tumanida 2026 yil 3 oyida kriminalgen vaziyatni yaxshilash, jinoyatlarning barvaqt oldini olish, uning omillarni bartaraf etish bo'yicha ko'rilgan choralar yuzasidan Paxtaobod tuman prokurorining axborot haqida. Axborot berish uchun so'z Paxtaobod tuman prokurori adliya maslahatchisi Yusuf Sanjon Ma'mujonovga beriladi. Marhamat. Deputatlar, hurmatli sessiya ishtirokchilari, hurmatli faollar. 2026 yilda birinchi chorak yakuni bo'yicha biz jinoyatchilikni tahlil qilganmiz. Umumiy jinoyatchiligimiz 2026 yilda 3 oyda tumanda umumiy jinoyatchilik 84 jinoyat sodir etilgan. Bu 2025 yilda 3 oyga solishtirganda 6 taga kam. 6 taga kamayishga erishildi. Bu kamayishga erishildi maqsadga ko'rsatkich emas bu. 6% kamayishga erishilgan. Endi 84 jinoyatlarda ichiga kirib tahlil qilganimizda 24tasi yoki 29% oldini olish mumkin bo'lgan jinoyatlar. O'tkazilgan aytgan oldingi uchrashuvlarimizda oldingi sessiyalarda o'tilgan yomon oldin olingan jinoyatlar bilan ajratib, yondashuv bilan jinoyatchilikka yondashuv o'zgargan hurmatli prezidentimizni islohotlarning natijasida ilgari faqat jinoyat tashkil qilish, faqat hamma jinoyatchilikni umumiy ko'rsatkich qilib ishlash boshqacha edi. Endi hozir amallanadigan jinoyatlarga yondashuv boshqacha, oldin olish mumkin bo'lgan jinoyatlarga boshqacha yondashuv bilan harakat qilyapmiz oldini olishga. 24tasi yoki 29% hamma jinoyatni oldin olinadigan jinoyatlar. Bundan tashqari 42tasi yoki 50% anomalanadigan jinoyatlar sodir etilgan. 18tasi yoki 21% bu kiber jinoyatlar, axborot texnologiyalari sohasidagi jinoyatlar tashkil qilyapti. Jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha huquqni muhofaza qiluvchi idoralar muvofiqlashtirish kengashini muhokama qilyapmiz, choralarni ko'ryapmiz, belgilayapmiz, dastur belgilab olganmiz. Prezidentimizning birinchi sonli, ikkinchi sonli qarorlari bor, 111 sonli qarorlari bor, bular ijrosi bo'yicha ishlarni amalga oshiryapmiz, lekin ko'rsatkichlarimiz hali ham maqtanadigan emas. Bu yil mana 2026 yilda qotillik jinoyat sodir etildi, 2025 yilda bo'lmagan jinoyat. Qotillik jinoyatini sodir etish natijasida bizda endi ko'rsatkich foiz hisobida olinib 100% ga oshdi qotillik jinoyat. Yoki o'g'rilik jinoyati ham 8 ta bo'lgan o'tgan yil bu 10 ta sodir etildi. Yana 2 taga oshyapti. O'rtacha og'ir tan jarohati yetkazish jinoyatlari 2025 yilda birinchi chorakda umuman qayd etilmagan bo'lsa, bu yil 4 ta sodir etilib
Bu ham yana 4taga oshyapti. Yo'l transport hodisasi bilan bog'liq jinoyatlar. O'tgan yilda bo'lgan bo'lsa, bu yil 2taga oshyapti. Endi qotillik jinoyati xabarlar bo'lsa kerak, bu qotillik haligi oxiriga yetmagan suiqasd baholanadi qonunda, qotillik qilishga urinish bo'lgan, oxiriga yetmagan. Bu xabarlarda bu muazzam va mahallasi hududida sodir etilgan bu. Buni endi muhokama qilingan, viloyat prokuraturasi tomonidan tergov harakatlari olib borilib, jinoyat ishtirok etganlarning harakatlariga huquqiy baho berilmayapti, jinoyatchini tergov yakunlanib, sud muhokamasiga yuborildi. Xo'p, muqaddam sudlanganlar tomonidan qayta jinoyat sodir etishni oldini olish maqsadida ma'muriy nazorat degan bizda mexanizm bor. Ma'muriy nazoratdan jinoyat sodir etishga moyil bo'lgan shaxslar ma'muriy nazoratga olish orqali qayta jinoyat sodir etishga yo'l qo'ymaslikka harakat qilamiz, lekin bu yilda shuni lozim darajada chora ko'rmaganimizdan oqibatda 2026-yil 3 oyda voyaga yetmaganlar tomonidan bitta jinoyat sodir etildi. Kuni kecha Bosh prokurorimiz raisligida katta yig'ilish o'tkazilgan, aynan mana shu kriminal vaziyatni yaxshilash, jinoyatchilikka qarshi kurash yo'nalishida shunda respublika bo'yicha voyaga yetmaganlar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar keskin oshganligi qattiq tanqid qilingan. Biz tumanimizda ham o'tgan yilga nisbatan yana 3ta voyaga yetmagan shaxslar tomonidan jinoyat sodir etilib, voyaga yetmaganlar jinoyatga oshishga yo'l qo'yilgan. Endi mana 84 ta jinoyat deyapti, shundan 52 tasi yoki 62% mahalla hududida sodir etilgan jinoyatlar sirasiga kiradi. Tumandagi mahallalarning 52 tasi yashil mahallaga kiryapti. 52 ta mahalla yashilga kiryapti, 7 tasi yoki 7 tasi sariq, 2 tasi qizil toifaga kirib qolgan. Bulardan qizil toifaga kirgan mahallalarni Modirabegan va Aynoq mahalla fuqarolar qizil toifaga tushib qolgan. Bu endi o'sha o'tgan yilda mahalla hududida sodir etilgan jinoyatlar bo'lmagan, bu qayd etilganligini oqibati edi. Endi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2025-yil 18-mart kuni 111 qarorlari bor. Bu qaror bilan mahallada sodir etilgan jinoyatlarni obyektiv, subyektiv sababini aniqlashga qattiq e'tibor qaratilyapti. Jinoyatchini tergov qilish jarayonida shu jinoyat sodir etilishiga sabab bo'lgan omillar chuqur tahlil qilinadi. Bunga sabab bo'lgan shu o'zini harakatini lozim darajada bajarmagan yoki bajarmagan mas'ullarning harakatlariga tergov davomida baho berish vazifasi yuklatilgan. Huquq muhofaza qiluvchi idoralar. Mana 2000 ularda intizomiy yoki huquqiy javobgarlik masalasi, ma'muriy jinoiy javobgarlik masalasini hal etish bo'yicha topshiriq berilgan. Mana prezidentimiz qarorlari bilan 1-aprelgacha bo'lgan davrda 21 ta mahallamizda oldini olish mumkin bo'lgan jinoyat bo'yicha xizmat tekshiruvlari o'tkazildi. Har bir jinoyat sodir etilgandan keyin shu jinoyatni sodir etgan shaxsni nazoratini kim, qaysi mas'ul shu mahallaga yetkazildi, qaysi mas'uli o'zini vazifasini lozim darajada bajarmagan oqibatda shu jinoyat sodir etildi, shuni tahlil qiladi. Ularni bevosita tergov jarayonida chaqirib so'roq qiladi. Guvoh tariqasida so'roq qiladi. Agar aybdorligi tasdiqlansa, ularga nisbatan tergov davomida harakatga baho berib ketish tergov organining vazifasi. Mana 21 nafar shaxsga nisbatan xizmat tekshiruvlari o'tkazilgan, mahallada oldini olish mumkin bo'lgan jinoyatlar 10 tasi o'g'irlik jinoyati tashkil qilyapti. 4 tasi yengil tan jarohati yetkazish, 3 tasi o'rtacha og'ir tan jarohati yetkazish, 1 ta qotillik, 2 tasi oilaviy zo'ravonlik va 1 tasi yana boshqa jinoyat. Shunda mana 21 nafar mas'ulga nisbatan xizmat tekshiruvi o'tkazilib, 14 nafar mas'ullarni intizomiy javobgarlikka tortildi. Ulardan 2 nafari qaydsan, 12 tasi tanbeh jazoni tashkil etadi. Intizomiy jazoning 2 tasi mahalla raislariga berilgan, mustaqil Modirabegan, 12 tasi tuman ishlar bo'limi profilaktika inspektorlariga berilgan. Og'ir toifadagi 6 ta mahallaga xabarlar respublika prezidentimiz 2026-yil 2 sonli qarorlar bilan kriminal vaziyati og'ir bo'lgan mahallalarga tumanda prokurori, hokimi, hokim o'rinbosarlari, tuman rahbarlari belgilanadi. Kriminal vaziyati 3 yildan beri og'ir bo'lib qizil toifada qolayotgan mahallalarga huquqni muhofaza qiluvchi idoralarning qoshidagi oliy o'quv yurtlarini bevosita biriktirib qo'ygan. Ular kelib shu mahallani tahlil qilib, mahallani qizil toifadan chiqarish, mahalladagi kriminal vaziyatni yaxshilash bo'yicha o'zlarini tavsiyalarini berish yuklatilgan. Kriminal vaziyat 5 yildan beri og'ir bo'lib, qizil toifadan chiqmayotgan mahallalarga viloyat darajasidagi rahbarlar belgilangan.
Bu shunday biz tumanimizda 6 ta mahallaga tuman tashkilotlari rahbarlari biriktirilgan, bevosita o'zim ichki ishlar bo'limi boshlig'i, tuman hokimi o'rinbosarlari biriktirilganmiz. Bu yerda o'rganishlar o'tkazilyapti. Mahalladagi muammolardan mana shu misol uchun yoshlar kasblarga o'qitdik, mana 21 nafar, 68 nafar ayollar sog'lomlashtirish bo'yicha chora-tadbirlar amalga oshirildi. Ishsizlarni ishga joylashtirish, muqaddam sudlangan ma'muriy nazoratdagi shaxslarni, profilaktik hisobdagi shaxslarni muammolarini hal etish bo'yicha chora-tadbirlar amalga oshiriladi. Shu bilan birga umumta'lim maktablarda voyaga yetmaganlar jinoyatini, maktab o'quvchilari, kasb kollejlar o'quvchilari jinoyatlarini oldini olish maqsadida ularda profilaktik tadbirlarni amalga oshirish maqsadida 240 marotaba davomat va o'quvchi tadbirlari o'tkazildi. Davomat tadbirlarida o'quvchilarimizni muntazam tarzda dars oldirayotgan o'quvchilar bor. Ulardan maktab direktorlari bo'yicha alohida har bir maktab kesimida o'zlariga ro'yxatlar berilyapti, ular bo'yicha ishlayapmiz. 7 nafar uzoq muddatga ketgan o'quvchilarimiz 125 nafar muntazam dars oldiruvchi o'quvchilar profilaktik suhbat o'tkazildi. 154 nafar bolalar o'quv mashg'ulotiga qaytarildi. Uzoq muddatga ketganlardan qaytarish bo'yicha ishlar amalga oshirildi. 81 nafar tarbiyasi og'ir o'quvchilar bilan manzilli tadbir o'tkazilib, 259 nafar o'quvchilarimizni shu maktabda muammolari aniqlanib hal etishga choralar belgilandi. Tadbirlar o'tkazilyapti. Xabaringlar bor bizda shu tan jarohati bilan bog'liq jinoyatlar deyarli 80% til bilan sodir etilyapti, taxmin qilingan. O'shaning uchun viloyat prokurorining alohida topshirig'i bor, til tadbirlari ko'chada sovuq qurolni yoki qurol sifatida foydalanish mumkin bo'lgan ashyoni xilofsiz olib yurish O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks bilan taqiqlanadi, ma'muriy javobgarlikka asos qilinadi. Shuni fuqarolarimiz ayrim holatda tushunmaydi, bilmaydi, ayrim holatlarda bilib turib, shu talabga rioya qilishmaydi. Oqibatda mana biz ichki ishlar xodimlari tomonidan til tadbirlar o'tkazilyapti. 212 ta holatda shu sovuq qurol yoki qurol sifatida foydalanish mumkin bo'lgan ashyoni tartibga qonuniy xilof ravishda saqlab kelayotganligi yoki olib yurganligi aniqlanyapti. Ularga nisbatan choralar ko'riladi. Bu o'tgan endi mos davrga nisbatan 2 barobarga ko'p. Yana endi profilaktik ogohlantirish bo'yicha murojaat qilish vazifasi yuklatilgan huquq muhofaza qiluvchi idora rahbarlariga. Bu bo'yicha biz ogohlantirish murojaat bilan chiqyapmiz. Hamma joyda qayerda bo'lsa biz endi jinoyatchilik har doim sodir etilgan, mahallada sodir etilgan jinoyatchilik muhokamasi bo'yicha vazifa yuklatilgan muhokamalarni qilib boryapmiz. Endi shu o'rinda hozir aytdim, o'sha kecha bosh prokuror tomonidan o'tkazilgan katta yig'ilishimizda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va Senatdan qo'mita rahbarlari ham qatnashdi. Shunda Senatda qo'mita rahbarlari o'z ma'ruzalarida aytdilar, shu tumanda deputatlarni ham mashg'ulotlarda oldini olish bo'yicha bir yalqinliklar yordamidan foydalanilgan imkoniyatdan degan masalani ko'tardi. Shu o'rinda men ham fursatdan foydalanib aytgan bo'lardim. Biz mahallada sodir etilayotgan oldini olish mumkin bo'lgan jinoyat bo'yicha biz ham har bir holatda tergov organiga kengashgan bir ma'lumot kiritsa-da, maxsus o'sha hududga biriktirilgan deputatlarimiz shu jinoyatni shu hududda muhokama qiling, kelgusida shu hududda, shu mahallada shunaqa jinoyat sodir etilishini oldini olish bo'yicha qanaqadir bir yordam bersizlar, sizlar bevosita aholi bilan ishlaysizlar, aholi bilan bevosita muloqotda bo'lasizlar doimiy. Har bir jinoyat bo'yicha shuni tizimni yo'lga qo'yamiz, men tergovchilarga topshiriq beramiz. Har bir holatda kengashga ma'lumotlar kiritib olamiz. Shu bir hududda aholi bilan uchrashganda sizlar ham muhokama qilib yordam bersizlar. Aholida bu jinoyatni sodir etilishiga juda ham ko'p omillar bor. Endi ko'p holatda to'g'ri tan olishga jabrlanishning o'zi ham sabab bo'lib qolyapti. Oddiy holatda shu telefonni har bir qoldi. To'g'ri, telefonni birov telefonni olib ketsa olib ketish bu jinoyat. To'g'ri. Lekin biz shuni qarovsiz qoldirib yoki hayvonimizni dalada qarovsiz qoldirib biz o'zimiz sharoit yaratmayapmiz. Jabrlanishning o'zida ham ayb bor. O'shaning uchun shu holatlarda bir tushuntirib aholiga mana hozirgi til tadbirlari aytdim. Til tadbirlari bo'yicha tushuntirish ishlari olib borilsa, shunga sizlar yordam bersanglar, sal yana ham jinoyatni oldini olishda asosiy maqsad davlat rahbari qo'ygan vazifa oldini olish degan vazifa qo'yapti. Bu oqibat bilan kurashish emas, oldini olishga yordam berib qo'ygan bo'ladi. Yana shu o'rinda yana bitta masalaga e'tiborlarni qaratmoqchiman.
qachon kim bilan uchrashsak shunga qat'iy yig'ilish bo'lsa aytyapmiz. Paxtaobod tumanida shu fuqarolarga eng keng yerlarni talon-toroj qilish bilan bog'liq holatda juda chidab bo'lmaydigan darajada endi harakat qilyapmiz. Birinchi o'rinda oldini olishga harakat qildik. Kelganimizdan boshlab uchrashib, fermerlarimiz bilan mas'ul raislarimiz o'zlariga ham ko'p aytyapmiz. Bu jarayon ma'lum bir darajada to'xtatishga erishdik, lekin davom etyapti hali. Chora ko'rishga majbur bo'lib qolyapmiz. Maqsad chora ko'rish emas, yana aytyapti. Shu masalada deputatlarimiz ham yana yordam berishdi bizga mana shu masalada. Aholi bilan uchrashganda, yurganda ko'rasizlar, dalada ish boshlayotgan, shag'al qilib qo'yyapti, fundament suzishni boshlayapti. Shularga biroz ogohlantirib yoki bizga bir xabar bersalar, siz aytganingizni qilsa biroz xabar berib qo'ysalar, biz shuni istig'ida shug'ullansak, shunaqa bo'lyaptiki, kadastr borib ogohlantiryapti, ogohlantirishni beryapti. Kadastr hujjat qilib chiqaryapti. Borganda fundament suzishni endi boshlaydi yoki kelib shag'al qilishni boshlaydi. Hali bizga ogohlantirib hujjat aylanib kelib, biz hozir borib shug'ullanib jinoyat ishi qo'zg'atilguncha hali uy ko'tarib bu fuqarolarimizni ham gapirib, to'g'ri noqonuniy harakat qilyapti, ogohlantirilyapti berilgan tartibda. Shundan keyin ham xulosa qilmayapti. Endi chora ko'rishga majburmiz, mayli chorasini ko'ramiz, lekin u shuncha qiyin xarajatni ham kiyib qolyapti. Hozir tayyor uylarni buzishga majbur bo'lyapti. To'g'risini aytishga bizga ham qiziq emas, bunaqa bizni ham ichimiz, o'zimni ichim achyapti to'g'risida. Tayyor uyni ko'tarib, yashab turgan xonadonlarni buzishga to'g'ri kelyapti. Endi bundan tashqari mana kun kecha 30-oktyabrda prezidentimizning qarorlari chiqqan, 322-sonli qaror chiqqan. Bu o'sha paxta g'alla fermer xo'jaliklariga yoki chorva fermer xo'jaliklariga 10 sotiqdan shu 49 yilga ijaraga berilgan yer maydonining ma'lum bir qismida shu chorva boqish uchun o'sha ozuqa saqlash, umuman olganda bog'xona qurishga sharoit yaratib berilgan. Yer maydonining 20 gektarga ko'p bo'lishi kerak, sabr aka. 20 gektardan ko'p bo'lgan fermer xo'jaliklari yer maydonida shu 20 sotiqgacha bo'lgan qismida. Endi o'zi tartib bo'yicha 20 sotiqgacha qarorda shunaqa berilgan. Lekin unga talab qo'yilyapti. Birinchidan tartib bo'yicha o'sha ruxsat bo'lgandan keyin mana hozirgacha kecha sabr aka bilan analiz qilib 133 ta holatda davlat xizmatlari markaziga shunga ruxsat so'rash bo'yicha bizdan murojaat kiritilgan, ariza kiritilgan. Rahmat savdoga to'g'ri. 133 ta holatda Paxtaobod tumani. Men buni nimaga e'tiboringizni qaratyapman? Bu ham bitta shu yana qonuniy harakatga nima bu qonish kerak emas. Bo'lsa qonuniy qilish kerak, bo'lmasa qilish kerak emas. Biz analiz qilyapmiz. Bu maqsad aholini ozuqa bilan barqaror ta'minlash. Qarori nomi ham shunaqa. Aholini oziq-ovqat mahsulotlari bilan barqaror ta'minlash chora-tadbirlar to'g'risida chiqaryapti prezidentimiz. Maqsad shu aholini sut, go'sht bilan mahsulotlarni ta'minlashni yaxshilash. Maqsad shu bo'lyapti. Endi hozir analiz qilsak, o'zi bizda chorva fermer xo'jaliklarimiz soliqdan ro'yxatga o'tgan 300 tadan oshiq. Tuman chorvachilik bo'limi rahmat. Tuman chorvachilik bo'limida 35-36 ta chorva fermer xo'jaligimiz bor. Biz uni analiz qildiryapmiz. Misol uchun chorva bosh soniga nisbatan yer maydonini hisob-kitob qildiryapmiz. Yetarli emas. Gektarlar yeri bor, 4 ta 5 ta mol bor. Mana davlat akam o'zlari bitta aylanib chiqdilar hammasini. Biz birgalikda aylanib, xabarlar bor, o'zinglar ham qatnashdilar. Kiryapmiz shu katta fermer xo'jaligini isrofda endi umuman uni soliqni to'lashga soliqdan qarzdorlik bilan milliondan milliardlar qarz olgan. 5 ta fermer xo'jaligini kecha analiz qildik, 5 tasida 1 milliardga yaqin qarzdorlik bor. Soliq o'zi. Bu biznesga birinchidan aholini oziq-ovqat bilan ta'minlash maqsadida yer vaqtincha ijaraga berilgan fermerlarimizga. Biz hali ularni chorva bilan ta'minlay olmayapmiz. Endi yana bu yoqda yana chorvaga yer ajratish kerak. Mayli maqsadli bo'lsin. Maqsad shunga e'tiborlar qaratmoqchi. Maqsadli bo'lsin, qonuniy bo'lsin. O'sha 60 bosh yirik yoki mayda qoramol bo'lishi kerak. Talab shunaqa qo'yilyapti. Yengil konstruksiyada qurilishi kerak. U og'ir konstruksiya bo'lmaydi. Qaror iltimos bo'ladi. Bir kengashdan o'zinglar doimiy komissiyada muhokama qilib bersanglar shuni. Og'ir konstruksiya bo'lmaydi, yengil konstruksiya bo'ladi. Kerak bo'lsa arxitektor jalb qilaylik. Yengil konstruksiya va og'ir konstruksiya farqini matbuotda e'lon qilingan jasurlik. Mana shu qarorning mohiyatini tushuntirib, bitta qisqa maqola qilib, intellektual qishloq xo'jaligidan tushunib o'xshatib
taqdirni qilaylik, biz qisqa broshura qilamiz, qanaqadir bir aholiga tushuntiraylik, fermerlarimizni tushuntiraylik, fermerlarni o'ziga alohida o'zlari kanallar grupasi bor, bu yerda tashlaymiz. Yana shu noqonuniyga ketib qolmasin. Hozir endi hali ruxsat berilgan yo'q, birortasiga ruxsat berilgandan keyin boshlash kerak. 60 ta kamida qoramol bo'lishi kerak, yirik sog'ni qoramol. Agar qurilish tugagandan keyin 6 oy davomida shu 60 ta belgilangan tartibda qoramol bo'lmaydigan bo'lsa, u noqonuniy qurilma sifatida e'tirof etiladi, qarorda tartibga e'lon qilinadi. Noqonuniy qurilmani oqibati xuddi holi etganidek. Bu jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi. Bo'limi og'ir jinoyat toifasiga kiritib qo'yilgan. O'shaning uchun iltimos qiladi, shu masalada ham bir nazorat qilishga bizga yordam bersangiz. E'tiboringlar uchun rahmat. Savollar bo'lsa yoki individual masalada nimadir masala bo'lsa, har doim aloqaga tayyormiz. Rahmat. Savol bormi? Rahmat. Hurmatli deputatlar, ikkinchi masala yuzasidan Paxtaobod tuman prokurori, adliya maslahatchisi sudning axborot qilgan ma'ruzasi va tayyorlangan qaror loyihasi sizlarga taqdim. Taklif bor. Qaror loyihasini asos uchun qabul qilib olsak, ushbu taklifga qo'shilgan deputatlarni qo'llab tasdiqlashni so'rayman. Rahmat. Qarshilar? Betaraflar? Yo'q, rahmat. Qabul qilinadi. Hurmatli deputatlar, qaror loyihasiga qo'shimcha o'zgartirishlar bo'ladimi? Agar qo'shimcha o'zgartirishlar bo'lmasa, masala yuzasidan qabul qilingan qarorni qo'llab tasdiqlashni so'rayman. Rahmat. Qarshilar? Betaraflar? Yo'q, rahmat. Qaror loyihasi bir ovozdan qabul qilindi. Hurmatli deputatlar, kun tartibidagi 3-masala Paxtaobod tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i Bahromovning huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish sohasida tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan 2026-yil davomida olib borilgan ishlar to'g'risida hisobot taqdim. Hisobot uchun so'z tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i Polkovnik Bahronov Temur Rahmonovga rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar, ishtirokchilar. Hozir ma'lumotlardan jinoyatchilik bo'yicha tuman prokurorimiz sifirlarga to'xtatmasdan yana asosiy kamchiliklarimiz ana yo'l qo'yayotgan kamchiliklarimizni bartaraf etish bo'yicha hisobot beramiz. Paxtaobod tumanida ijtimoiy va siyosiy kommunikatsiya vaziyatini barqarorligini ta'minlash maqsadida jinoyatlarni jilolash, buzarliklarni barvaqt oldini olish, jamoat tartibini saqlash hamda fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, shuningdek mazkur yo'nalishlarda Prezidentimiz mana 2017-yildan beri birinchi navbatda sog'liqni saqlash bilan ichki ishlar tizimiga katta e'tibor qaratgan, shundan beri o'z har yili jinoyatchilikni jilolash bo'yicha ishlar o'tkazib kelyapti. Mana bu yil 2026-24-yanvardagi ichki ishlar jamoat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha o'tgan yig'ilishda ham juda katta oldimizga vazifalar qo'yib bergan, xalq manfaatlarini bir xizmat qilish uchun ichki ishlarni faoliyatini asosiy mezoni deb ta'kidlab o'tib, birinchi navbatda mana hozir bizda olib borilayotgan ishlarni har yili har chorak, har oy nimada chorakda xavfsizlikni ta'minlash maqsadida dolzarb kunlik tadbirlar o'tkazib kelinmoqda. Bu birinchi Prezidentimiz vazifalaridan asosiylaridan biri, masalan, narkotik moddalarning noqonuniy aylanishiga qaratilgan jinoyatlarga asosiy urg'u beradigan bo'lsak, narkotik bilan biz aniqlanadigan jinoyatlar hisobiga keladi. Biz narkotik aniqlangan jinoyat, oldini oladigan jinoyat deb ajratilgan bilan narkotik moddalarni sotayotganlar mana shu Paxtaobodda yosh farzandlari, shu fuqarolar va ertaga ular javobgarligini bu yerga chiqadida yana ishsizlik, yana bizning jamiyatdoshlarini ishga kirishi bor va qaysi oilada nima bo'ladi. Shuning uchun shu narkotik moddalarni aylanishiga ham oldin olish jinoyatlariga qarasak, 3 oy davomida 21 ta holat aniqlagan narkotik bo'yicha. Bu
voyaga yetmagan mana shu favqulodda farzandlarni ertaga bu yosh go'dak og'ir modda 273 moddalar bilan javobgar bo'lyapti. Eng nima qilayotgan qiynayotgan nimalardan bittasi shu, ham voyaga yetmagan, ham og'ir jinoyat qilyapti. Masalan, biz mana oldin oladigan jinoyatimiz kamaydi, mahallalarimiz kamaydi, chiqadi degan maqtanishimiz mumkin, lekin ichiga kirib shug'ullanadigan bo'lsak, mana 4 ta prezidentimiz yashirin son bo'yicha masalan topshiriq bergan bo'lsa, uni ishlar nima qilib hamkorlikda nima qilyapti, narkoz ishlaganida shunaqa mashaqqat jumbolarga qo'l kelib qolyapti. Anavilar javobgar bo'lsak, shu yutqazadi. Adolamaslik tarqalishi ko'payadi. Shuning uchun shuni oldini olishga hozir tuman prokurorimiz aytgandek, shu narkotik moddalarni har bitta mahallaga borgan mahalla raislari, masalan, deputatlarimizdan iltimos bilan shu narkotiklarga ham alohida urg'u bermasak, to'g'rirog'i baribir shu necha yil o'tirib chiqsa ham baribir keladida, ya'ni tumanimiz hokimi yo sektorlar yo deputatlarimiz ishsizlik ko'payadi, o'zimizga shu bitta oilani ma'qulsiz ketyapti, yo bo'lmasa farzand ketsa shu orqasidan bor xarajati bor, bolasidan bor qiyinchiliklar tug'diradi. Hozirda mana shu hozir kamchiliklarimiz ichida keyin oldin oladigan jinoyatlarni tahlil qiladigan bo'lsak, 9 ta transport hodisasi bilan bog'liq, bitta o'lim bilan 9 tasi tan jarohati bilan bog'liq holatlar bo'lgan. Endi shuning uchun nimalar bilan to'xtalib o'tyapman, shu kecha tuman hokimiga ham aytganmiz, sun'iy to'siqlar bo'yicha yong'inlar berishini o'sha ta'minot yo'llantirishini qayerda sodir bo'lyapti, shu avariya o'choqlar. Biz ham qiynayotgan nimalarga to'xtalib o'tyapman. Masalan, bitta ichki ishlar xodimini nimasi bilan biz tumanda 2 ta yo'l harakati xavfsizligiga qaraydigan 2 ta xodim bor. Bitta katta inspektor, bu butun Paxtaor tumanini qamrab olmaydi. Shuning uchun buni shu joriy qilish hamkorliklar bilan tuman hokimligi munosabat qilib bo'lgan ularni hamkorlikda mana shu yo'llar uchun sun'iy to'siq hamda yoritilishi, chizish avtomobillarga sharoit beradi, sizlarga hamma yo'l qilmasak, va albatta bitta mana shu to'qnashuvda ham moddiy tarafdan ham sog'lig'i, jismoniy tarafdan ham mana bitta yaqinda bitta vafot etdi. Bu degani qotilliklarga bizga urg'u beriladi, qotillik bo'ldi deyapti. Hozir prezidentimiz bittaligiga avtoavariyaga o'lganlar baribir qotillik qurbonidan teng degan masalani ilgari surib, hozir masalan yo'l harakati xavfsizligi yo'nalishi bo'yicha ham juda qattiq nazoratga olingan, bu bo'yicha ishlar tashkil qilyapti. Bu bo'yicha tuman hokimimizdan iltimos qolaman, deputatlarimizdan mana shu sun'iy to'siq yoritilish, chiqarolma yo'llarda chuqur nosoz yo'llarda nima qilishga ham alohida e'tibor berilsa, haqiqatan 3 oy ichida 9 ta bu juda ham ko'p. Yoshlar jinoyatimiz kamayish degan bilan undan 2 ta sodir bo'lgan. Ayollar jinoyatimiz kamayish erishildi deyapti, lekin mana to'g'risi masalan men har kuni bitta o'zim misolni aytadigan bo'lsam, hamma shu viloyatda hokim prokurorni oilaviy janjallar 90% shu ayollarimiz o'rtasida bo'lyapti. Masalan, aka-ukani ham nechta joyga borgan bo'lsak, necha yildan beri janjallashayotgan oilalar bor. Shuni ham hamkorlik ishlamasak, masalan, men jalb qilib tuman imomlari bilan gaplashib, shunday oilalar bor. Hamma yetarli, aniqlagan narsalar qolashyapti. Shularni yechib turganicha hamkorlik qilmasak, albatta bu ayollar jinoyati ham ko'payyapti. Xotin-qizlarga nisbatan ta'ziyxonalar, oilaviy zo'ravonliklarimiz ham ko'payyapti. Masalan, bizning xizmatlarda masalan o'zi 5 ta hozirgi kunda qo'zg'atgan. Har oilaviy, masalan, boshqa
ulardan tashqari masalan oilani o'zida ham masalan bu 3 oylikda hali endi yil boshladik desak ham bo'ladi. 5 ta 126 modda bilan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Hozirda ishsizlar tomonidan muqaddam qilinganlar tomonidan jinoyat sodir etilmagan nimalar, lekin mana haqni shunaqa mana hozirgi yoshlar bilan uchrashuvlarga bo'lsak, eng birinchi masalasi bandlik. Yoshlar masalasi birinchi o'rinda bandlikni so'rayapman. Masalan, kredit olish va shu masalaga ham bir narsa iltimos qolaman. Jinoyat kelib chiqishi birinchi navbatda moddiy yetishmovchiliklardan bittasiga haligi band bo'lmagandan keyin albatta yoshlar nima qiladi? Mana shu bekorchilikdan hammasi ham emas, ayrimlari shu ishsizlik orqasidan o'g'irlik qilib qo'yishi mumkin. Yo bo'lmasa bekorchilikdan shu ko'cha soni jinoyatlardan oshishiga, masalan, bu jinoyatlarni oldini olish uchun bandligini ham masalan hamkorlikda birgalikda ta'minlasak, albatta bu jinoyatimizga ham ta'sir qiladi. Hozir bank xodimlariga o'tirgan o'ziga ular bilan gaplashib, ko'proq yoshlar kredit olish masalasida qiynalyapti. Masalan, shularga baribir oldin kredit olganman deyapti, to'g'ri olgan to'lagan, lekin so'rning tushib qoldim deb turib yuribdi. Shunaqalari ham bor. Endi to'g'ri, endi cho'rniga tushib qoldi, lekin qarzi yo'q. Shunaqalarga ham bank xodimlari bilan hamkorlikda qilmasak, baribir haq bir qonunda bugun ham yoshlardan to'rtta mahallada albatta jinoyatni ko'proq yoshlar beradi, 30 yoshgacha. Masalan, shuning uchun iltimos qolaman. Yana bo'lmasa o'zimizni kamchiliklari bo'yicha ham hamma yo'l bo'yicha tuman prokurorimiz nima qilib o'tib ketgani uchun sizlarni vaqtinglarni olmoqchi emasman. Agar savollar bo'lsa eshitaman. Rahmat. Sizga savollaringiz bormi? Rahmat. Kun tartibiga masalan uzoq yo'l yurishdan avval bugun payshanba bugun bo'yicha yoshlar kuni bo'lgan munosabati bilan agar savollar bo'lmasa muhojirimizga ruxsat bersak kichkina boshlig'imizga deputat masala yuzasidan muzokara uchun Avrupa tuman kengashi deputati korrupsiyaga qarshi kurash va xavfsizlik masalalari bo'yicha raisi Abdulloh Alijonov boshqaradi. Assalomu alaykum. Deputatlar, iloji hurmatli rais, prokurorlar narsani chiqib ketmaganda bordingmi asosan? Endi jinoyatlar 6 oy kamaydi, ikkalasini ham doimiy komissiyada hisobotini eshitdik, ikkalasini. Lekin yana ayni profilaktik inspektorlarning mas'uliyati bir necha bor takror aytilgan mahallalarda shu jinoyatchilikka yoki bormaga yo'l qo'yilayotgan mahallalarimiz bor. Hozir bizga berilgan har ikkalasini ma'lumotda kecha ham doimiy komissiyada eshitdik. 7-8 ta profilaktik inspektor yo'nalishda 12 ta yozuvchi profilaktik inspektorga mahalla raisiga jazo qo'llandi. Allohning sho'rlari. Qanday bo'lardi? Ularga men alohida tushunaman, hozir ketishib oldi. O'sha jinoyatchilik o'shunga qo'yilgan jazo olgan profilaktik inspektor ma'lum bo'lishi kerak. Va doimiy komissiya kirishi kerak. Mahalla raisini kim bo'ladi? Qanday bo'lishini natijasida ko'rsatish kerak. Mana bo'lmasa axborot o'qib qo'yilgan tasdiqlari yo'q. Yana sessiya qarorida oxirida yozib qo'yiladi. Korrupsiyaga qarshi kurash xavfsizlik qo'mitasi raisi sessiya qarorini bajarishni nazorat qilishi. Shu bizga ham bo'ladi. Tayin bo'ladi. Hurmatli rais, kelasi nimasi qo'shib nima qilasiz? Rahmat. Boshqa